Bugun mani qaynimni, Ahrorni to'yi va kechqurun u yoqqa borish uchun o'g'limni кидать qilyapman. O'zi ham rosa qidirib, yarim kunlik enaga xizmati topdim. Shu sumkaga hamma kerak bo'ladigan narsalarini yig'ib, bolani enagaga topshirib, o'zimiz salonga keldik. Birinchi oyimga makiyaj va прическа, keyin menga makiyaj qilib qo'yishdi. Uyga kelishimiz bilanoq kiyinishni boshladik. Ko'ylagimga baho beringlar. O'zimcha yana каблук larni kiyib olib, максимально стерва ga o'xshadim. To'yxonaga hammadan birinchi kelib, mehmonlarni kutib oldik. U yoqda mana shu bloger yigitni ham ko'rib qoldim. Voy, sizni taniyman, rasmga tushib olsak maylimi desam, keling, videoga tushamiz dedilar. Yoqib qoldim shekilli. Va nihoyat kelin bilan kuyov kirib kelishdi. Kelin qaynonaga salom qildi. Ahror муд по жизни просто. Hamma o'tirib bo'lib, men ham joyimni topib kelsam, boyagi bloger yigit yonimda o'tirgan ekan. Совпадение? Не думаю. Keyin meni yana valsga taklif qildilar. Любовь с первого взгляда, guys. Kelin bilan kuyov o'rtaga chiqib, yig'ishtiringlar, manavozchilik deb bizga haqiqiy vals qanaqa bo'lishini ko'rsatib berishdi. Hammani og'zi ham, ko'zi ham, kamerasi ham ochiq qarab turishdi. Kelin gulini otdi va bu oddiy to'y bo'lmagani uchun kuyov ham gul otdi. Как вам такой поворот событий? Танцпол endi qizib, Ahror qudirishni boshlagan payti bizni enagamizni vaqti tugab qoldi. Shuning uchun Imranchikni olib uyga keldik. Ro'molimni yechib, tiqqan ignalarimni topaman degunimcha ertalab bo'ldi. Makiyajimni yuvib tashlab, bola ham, o'zim ham kirib uxladik.